Aka ukalarimiz mana. Rossiyaga ham keldik. Moskvaga, Sankt Peterburgga ketyapmiz. 6 aprelga o'tdik aka ukalar. Stolovoydamiz, stolovoyda. Rossiyaga o'tdik. Moskva, Sankt Peterburgga qarab yo'lga chiqyapmiz. Kimda kim ketmoqchi bo'lsa, ikkalamizni nomerlar qoldirib qo'yamiz, bemalol aloqaga chiqinglar. Cobalt, Orlando, Captiva mashinalarimiz bor. Mana 6 ta mashinalarimiz, Gentra. Ikkalamizni nomerlar bemalol murojaat qilaveringlar. Tanlovda adashmaymiz. Прямой reyslar. Без посредник, самый главный aka ukalar. Laykni bang'ilaverasizlar. Layk ham esdan chiqmasin video ko'rgandan keyin aka ukalar. Bemalol murojaat qilaveramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.